Alloh, farzandimni o'zingning eng suyukli bandalaring qatoridan qilishingni so'rayman. Uni ummatga manfaatli qilgin va to'g'ri yo'ldan adashtirmagin. Unga o'zing rozi bo'ladigan hayot nasib etgin. Uni kuchlilar, quvvatli va taqvodorlar safidan qilgin. Uni seni rozi qilishga intiladigan va sendan qo'rqadigan odamlar bilan o'ragin. Uni toqatidan ortiq sinov bilan sinama, Robbim. Unga o'z huzuringdan ko'plab manfaatli va robboniy ilmlar hamda yuksak fahmu farosat ato ayla. Ey Robbim, uni yolg'iz o'zingdan boshqa hech kimga va hech narsaga muhtoj etma va uni o'zingdan boshqa biror kimsaga va biror narsaga yor etma. Uni shokirlar, tavvobinlar va zokirlar qatoridan qilgin. Uni sening oldingdagi burchlarini ado etishida sobit qadam qilgin.